Bugün 18-ci yanvar günü Özbekistan xalq artisti Polat Said Qosimov 88 yaşında vafat etdi. Avvalroq Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida filmga tushayotgan taniqli aktyor, O'zbekiston xalq artisti Polat Said Qosimovning to'satdan tobi qochib qolib, boshidan jarrohlik amaliyotini o'tkazganlik haqida xabar berilgan edi. O'zbek kino milliy agentligi matbuot xizmati ma'lumotiga ko'ra, Polat Said Qosimovning janoza namozi 19 yanvar kuni peshin namozi vaqtida Sag'bondagi masjidda o'qiladi. Chol va nabira filmi haqida gap ketganda kino ixlosmandlarini ko'z oldiga O'zbekiston xalq artisti Polat Said Qosimov kelsa ajab emas. Cho'rtkesa, donishman, qariya obrazi ko'pchilikning mehrini qozongan edi. Kanalimiz nomidan marhumning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz.